Assalomu alaykum, Humoyun ustoz kanalini kuzatib borayotgan hurmatli yurtdoshlar, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, sog'misizlar, salomatmisizlar, aziz yurtdoshlar. Xudo xohlasa, yana bugun biz navbatdagi bir fayzli xonadonga chiroyli qilib заказ bo'yicha uch qavatlik variantda yasalgan шумка li навес imizdan olib kelib установка sini qilib berdik. Albatta, videolarimizni oxirigacha ko'rsalaring, o'rnatgan навес imiz bo'yicha ma'lumot berib o'tamiz. Aziz yurtdoshlar, bu навес imizni Farg'ona viloyati O'zbekiston tumaniga заказ bo'yicha olib kelib установка sini qilib tugatdik. Xudo xohlasa, bu навес imiz bo'yicha hozir to'liq ma'lumotlarni berib o'tamiz. Xonadoniga shunaqangi шумка li навес, leksalli навес, uzum so'kchak qildirish niyatida yurgan aka ukalarimiz bo'lsa, videoni oxirigacha ko'rib, ishlarimiz yoqsa, bittadan layk bosib, shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, ekranda nomerlarimizni qoldirib o'tamiz, aloqaga chiqaverasizlar. Aziz yurtdoshlar, xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab. Judayam ideal holatda bo'lib, joyiga o'rnadi навес imiz. Kiyinglar endi, polni yuvinglar. Bu навес imizni, aziz yurtdoshlar, размер i uzunasiga 18,60 размер da bo'ldi. Eniga 5,5 metr размер da bo'ldi. Навес imiz 100% profil temir mahsulotidan tayyorlaganmiz. Profillari, полный стойка lari, xorilari, tepadagi firmalari, hamma joyi 1,7lik стена li profildan foydalanganmiz. Tepasiga har 50 santimetrga terilgan shada qismiga 1,3lik стена li, albatta, саморез qatirganda osonroq kirishini hisobiga 1,3lik стена li 3:2 profillardan qatirib, chiroyli qilib ishlab berganmiz. Endi bu стойка larimiz 8ga 8lik 1,7lik variantda, burchak gullari, xorilari ikkilik лист da lazerda gul o'ydirib, chiroyli qilib bitirib o'rnatdik, aziz yurtdoshlar. Tepadagi asosiy mana yuk ko'taradigan firmalari, tepasi 4ga 4lik profilda, pasti 4ga 2lik profilda qilib, oralariga es gullarini qo'yib, ularni birlashgan joyiga ромашка gullarini qo'yib, tillarang цвет ga bo'yab, ko'rishlaring mumkin, aziz yurtdoshlar. Tepasiga birinchi слой iga tashlangan ДВФ fanerimizni ham e'tibor bilan videoni mana yaqinlashtirib ko'rsatib beraman. Chokini chokiga to'g'rilab, umuman pastdan qaraganda mana shu yerga bir 20 ta, 30 ta paner terilgan bo'lsa, umuman chaki ko'rinmaydigan holatda qilib, tekisda qilib, judayam ideal holatda qilib установка sini qildik. Orasiga beshlik фольга ni qo'yib, tepasiga 0,4lik tunikadan qatirib, chiroyli qilib bitirib tugatdik. Endi bu навес imizni, hurmatli yurtdoshlar, 1 kvadrat metrini 370 000 so'mdan, общий qalin temir mahsulotlardan, sifatli temir mahsulotlardan tayyorlaganimiz hisobiga 370 000dan общий summasi 37 million so'mga olib kelib o'rnashtirib berdik. Endi arzonroq variantlarni so'raganlarga, mana shu fasonda, shunday gullari kamaygan holatda, mana shu firmalari sal azaygan holatda 300 000 so'mdan yasash ham mumkin. 300 000, 330 000, har xil variantda yasash mumkin. Albatta, bu навес ga ketadigan mahsulotni sifatli, sifatsiz, yuqa, qalinligiga qarab, aziz yurtdoshlar, 300 000 so'mdan 700 000 so'mgacha hozirgi kunda mana shu hovliga o'rnatilayotgan навес larni narxi chiqyapti. Bemalol ekrandagi nomerlarimizga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab aytilgan manzilga imkon boricha arzon va sifatli qilib, eng asosiysi, kelishilgan договор dagi narsalarni 100% bajargan holatda, aziz yurtdoshlar, olib borib установка larini qilib beraveramiz. Ishlarimiz yoqsa, bittadan layk bosib, kanalimizni qo'llab quvvatlab, videolarimiz kengroq tarqalishi uchun oshna og'ayni do'stlar gruppalariga поделиться qilib qo'yishni unutmaslar. Sog' bo'linglar, salomat.